Hokimlik radiosidan gapiramiz. Efirda bir savolga bir javob radio eshittirishi. Assalomu alaykum hurmatli radio tinglovchilar. Bugun sizlarga Mikrokreditbank tomonidan Sayxunobod tajribasi asosida amalga oshirilayotgan mikro loyihalar, uning afzalliklari va mikro loyihalar hisobiga yaratilgan ish o'rinlari haqida aytib o'tmoqchiman. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 14-mart kuni Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumaniga tashrifi davomida mahallabay ishlash, tomorqa va uy xo'jaliklaridagi imkoniyatlarni to'liq ishga solish orqali aholi daromadlarini oshirish maqsadida Sayxunobod tajribasi joriy qilindi. Ushbu tajribaning mohiyati iqtisodiy kompleks tashkilotlarining mahallaga tushib xonadonboy ishlash tizimi asosida har bir mahalladagi xonadonlar uchun moliyaviy paket taqdim etilishi, har bir xonadonning yillik daromadini 60-70 million so'mga yetkazish chora-tadbirlarini amalga oshirishni hamda kamida 3 ta fuqaroni ish bilan ta'minlashni yo'lga qo'yishdan iborat. Mikro loyihalarni shakllantirishda ularga imtiyozli kredit mablag'lari ajratish orqali ko'mak ko'rsatish yoki loyiha tashabbuskorining o'z mablag'lari orqali amalga oshirilishi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 2-apreldagi oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida aholining biznes tashabbuslarini moliyalashtirishni takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PQ 149-sonli qarori qabul qilinib, ushbu qarorning 2-bandida aholi tomorqasida biznesni yo'lga qo'yish uchun o'zlarining ichki imkoniyatlaridan foydalangan holda tadbirkorlik qilishni istagan aholiga issiqxona qurish, chorva mollari boqish, tomorqaga mavsumiy ekinlar ekish uchun kreditlar biriktirilgan bank va hokim yordamchisining ushbu tadbirlar amalga oshirilishi borasidagi kafilligi asosida naqd pulda berilishi mumkinligi belgilab qo'yildi. Sayxunobod tajribasi asosida aholiga mikro loyihalar shakllantirilishi bugungi kunda respublika bo'ylab keng tatbiq etilib, bunda aholi xonadonlariga 3 va undan ortiq yo'nalishlarda tadbirkorlik uchun loyiha paketlari yetkazib berilmoqda. Mikro loyihalar hisobiga xonadon egalari uy sharoitida chorvachilik, asalarichilik, quyonchilik, issiqxonada mahsulot yetishtirish, parrandachilik, qo'ychilik, tomorqada ekin ekish va boshqa bir qancha tadbirkorlik yo'nalishlari bilan shug'ullanib kelmoqda. Bu tajriba asosida aholi bandligini ta'minlash Mikrokreditbank tomonidan ham tizimli ravishda yo'lga qo'yilib, bank tarkibida maxsus mahallabay ishlash bo'limi tashkil etildi. Bankka biriktirilgan 26 ta mahallaga 7 nafar mahalla bankiri va 26 nafar yordamchi agent biriktirildi. Ular orqali aholi ehtiyojlarini o'rganish va maqsadli moliyaviy xizmatlarni yetkazish tizimi yo'lga qo'yildi. Joriy yilning 9 oyida bank tomonidan jami 26 ta mahallalarda 872 ta 16,8 milliard so'mlik mikro loyihalar amalga oshirildi. Mikro loyihalar bankka biriktirilgan Bayot tumanidagi 452 ta, Sirdaryo tumanidagi 351 ta va Xovos tumanidagi 96 ta aholi xonadonlari va tadbirkorlarning faoliyat manzillariga to'g'ri keladi. Albatta, ushbu loyihalar natijasida ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish nuqtalari soni ko'payishi va qishloq xo'jaligi mahsulotlarining hajmi ortib, aholi daromadi yaxshilanishi kutilmoqda. Xulosa o'rnida ta'kidlash lozimki, Mikrokreditbank tomonidan yo'lga qo'yilgan mazkur ishlar kelgusida ham tizimli ravishda davom ettirilib, aholining faol iqtisodiy hayotga jalb etilishiga, daromad manbalarini kengaytirishga, bandligini ta'minlashga xizmat qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.